Assalomu alaykum qadrli YouTube tomoshabinlari. Farg'ona shahridagi Avon qishlog'i Agro servis do'konimizga yangi turdagi mototsiklimizdan kelgan. Shu munosabat bilan qisqacha sizlarni tanishtirib, obzorlar qilib berib o'tmoqchimiz. Narx-navolari, qanaqa ishlashlari qator tanishtirib o'tmoqchimiz. Yangi mototsiklimizdan, texa mototsiklimizdan keldi. Mana ko'rishingizlar mumkin. 7 ot kuchli 360 gradusli diferensiallari boridan juda ham ko'p so'rashgandi. Mana olib kelib qo'ydik akalar. Xo'p. Bu mototsiklimiz avzal tomoni aytib o'tganimda 360 gradusga buriladi. 360 gradus nima deydigan akalarimiz bo'ladigan bo'lsa, mana manaqa oldinda ko'rsatganimdek pirsib qilib ishlatayotgan bo'lib ishlatsangiz, salayin mototsiklni rolini o'ngga chapga burish juda qiyinroq bo'ladi. O'shaning hisobiga manaqa 360 gradusliklarimizni olib kelib qo'ydik. O'ng tomonidan ruchkasini bosadigan bo'lsalaring, o'ng tomonga, chap tomonidan ruchkasini bosadigan bo'lsalaring, chap tomonga mototsikl harakatlanadi. Shu tomonlama qulay, korobkasi ham 7 tali bo'lishiga qaramasdan juda ham katta korobkalardan qo'yilgan. Mana ko'rishingizlar mumkin. O balonlari ham juda ham katta balonlarga 512 balonlarda qo'yilgan, juda ham sifatli qilib ishlangan. Bu traktorimiz germanski. Xo'p, statorli varianti. Mana ko'rishingizlar mumkin, statorlari ham katta statorlardan qo'yilgan. Mana xo'p, akkumulyatorlari mana ko'rib o'tishingizlar mumkin. Kalitlari, hamma narsalari bor. Narxiga kelib o'tadigan bo'lsa, narx 7 million 200 ming so'm osmos kami bor. Kelishtirib beramiz. Naqd pul kredit pertsikon orqali ham savdo qilamiz. Traktorimiz o'ziga zavod tomonidan 1 yil garantiyalari bor. Garantiyalar kalkulyatorida yozib beramiz. Dastlab kelamiz bor, kelishilgan holda chiqarib beramiz. Undan tashqari AIM mototsiklimizdan keyin 7-6 kunlik so'ragan kelamizdan mana ko'rishingizlar mumkin. 7-6 kunlik AIM firmaniki. Xo'p, zavodning orqali harakat oladi. Mana ko'rishingizlar mumkin. Baglari 3 litrli bo'ladi, o'zliklari maslinli bo'ladi. Mana ko'rishingizlar mumkin, bu mototsiklimiz avtomatik korobka. Avtomatik korobka deyilishidan sabab skorishga urayotganda splin ushlamasdan skorishga bemalol urasizlar. Urib bo'lgandan keyin bu qizil muftani bosadigan bo'lsalar, traktor oldiga harakatlanadi. Xo'p, keyin bu muftani o'rtaga xalos to'yiga qo'yib turib, bu orqa tomondagi qora ruchkani bosib, qizilni bosadigan bo'lsalar, traktor orqaga harakatlanadi. Xo'p, narxiga keladigan bo'lsak, narx 4 million 400 ming so'm ozmos kami bor, kelishtirib beramiz. Xo'p, bu tomonda mana persepli mototsiklimiz, persepchalar so'ragan akalarimiz bor. Mana ham juda ham qulay qilib ishlangan. Bizga pichoq layini solib, bemalol minib ish joyiga borib, ishlab qaytib kelsalaring bo'ladigan sharoit qilingan akalar. Mana juda ham chiroyli persepchalarimiz orqalarigacha ham ochiladi. Bu persepchalarimiz qizil, qora, mana mana shunaqa mokri ranglari bor. Kimga nechta kerak o'zi bor, cheklanmagan miqdorda yasattiryapmiz. Xo'p, bundan tashqari mana mototsiklni o'zini ham tanishtirib o'tdim. Mototsiklimiz Motorwell firmaniki, 7-6 kuchlik bu ham. O'zliklari aytib o'tganimdek maslinli, baklariga 3 litr benzin sig'adi. Soatiga yarim litrdan rasxod qiladi. Zavodni orqali harakatlanadi. Balonlari ham mana ko'rishingizlar mumkin, juda ham sifatli qilib ishlangan. Bundan tashqari mototsiklimiz o'ziga ham 6 oydan garantiyalarni beramiz. Xo'p, mototsiklni narxiga keladigan bo'lsak, mototsiklni narxi jicha narxlar ko'tarilib qolgan akalar, 4 million 500 ming so'm qo'ydi. Ozmos kami bor. YouTube kanalidan ko'rib kelgan akalarimiz bo'lsa, yana 100 ming so'mdan akalar skidkalarni qilib beramiz. Bundan tashqari persepni ham narxini aytib o'tdim degan akalarimiz bor edi. Mana persepnlarimizni narxi 2 million 500 ming so'mdan qildik. 2 million 500 ming so'm kami bor. Temirlari juda ham qalin temirlarda ishlangan akalar. Stavkalari bor, kelishilgan holda persepnlarimizni ham chiqarib yuboramiz. Damas mashinasiga ham bemalol sig'adi. Va bundan tashqari boshqa turdagi mototsiklardan so'raganlar bor edi. Mana 17-6 kishilik Tiger firmani mototsiklardan keldi. Benzinli varianti 612 katta balonlardan mana ko'rishingizlar mumkin. O'zliklari ham maslinli qilib ishlangan, kapotlari temir kapotlardan bo'ladi. Sifatlari juda ham sifatli mototsikl, mana ko'rishingizlar mumkin. Balonlari 90 gradus pachimli bo'ladi. Statorlari katta statorlardan qo'yilgan. Mana firmaning nomi Tiger. Tiger firmasidan mana ko'rishingizlar mumkin, rollari ham juda ham katta qilib ishlangan. Narxiga keladigan bo'lsa 8500 ming so'm osmosi kami bor, kelishtirib beramiz. Bundan tashqari malinalar ichida, malinalar ichiga, keyin jo'yalari kichkina agatlar ichiga mana bunaqa gustunishni apparat so'ragan akalarimiz bor edi. Gustunishlarimizni olib kelib qo'yganmiz. Mana bu ko'rib turganinglar 9 ot kuchligi. Mana qator ko'rib o'tasizlar, motorlar katta motor, 9 ot kuchli, seplari ham temirli akalar, ko'rishingizlar mumkin. Xo'p, bu mototsiklimizni narxi 9 million 600 ming so'm ozmos kami bor, kelishtirib beramiz. Bu mototsikl gustunishnimiz ichida to'rqil nasadkalari bor, chizili bor, rangi omochi molasi puligacha beramiz. To'rqil nasadkalari bor. Bundan tashqari motor. Xo'p, Everest firmani 7-6 kuchli mototsiklga kelgan akalarimiz ko'plar so'ragandi. Baklariga kattaroq baklaridan bo'lsa deganlardi. Mana 5 litrli baklarda 7-6 kuchligimizni 5 litrli bakligidan olib kelib qo'yganmiz. O'zliklarini ham kattaroqdan qilinglar deganlarga mana o'zliqni ham katta, o'zliqlarni ham katta, shu yoq quyiladigan o'zliqlarni olib kelib qo'yganmiz. Zavodni orqali harakatlanadi. 170 motor avtomat korobka so'ragan akalarimiz uchun mana
avtomat karobkali bo'lardi. Bundan tashqari balonlarning ham razmeri o'zgaradi, o'ngga chapga bo'ladi. Hozir razmeri balon bilan balon o'rtasi 50 turgan bo'lsa, bu balon 30 cm'gacha torayish qobiliyati bor. Xo'p, narxiga keladigan bo'lsak, narx 4 million 500 ming so'm ozmos kami bor, kelishtirib beramiz. İçide frezalargacha ham qo'yib beramiz. 6 oy 1 yilning garantiyalarini yozib beramiz. Hatto bo'lovlar cheklanmagan miqdorda bor. Kimga nechta kerak o'zi qilib beramiz. Xo'p, do'konimiz ichki tomoniga keladigan bo'lsak, texama tablovimiz, salarkali variantlar so'ragan ekanlarimiz bor. Salarkali variantlarni mana olib kelib qo'ydik, ko'rishinglar mumkin. Balonlar katta balonlarda, akkumulyator ham katta akkumulyatorlardan qo'yilgan. Xo'p, akkumulyatorlar karobkadan ochmaganmiz. Kliyentlarimiz kelib xarid qiladigan bo'lsa, bemalol qo'yib ustunib kelar qilib, shu yerda yurg'izib, bir qator tekshirib beramiz. Yon tomonda ko'rib turishingiz mumkin. Salarka paklari 5 litrli salarka paki bo'ladi. Oldini chiroyli qilib ishlangan faralari mana ko'rishingiz mumkin. Oq litrli faralardan qo'yilgan. Tomonda mana statorlari, statorlarning katta statorlarga, kichik statorlar emas, katta statorlardan qo'yilgan. Salarkali traktorimiz eng arzoni va sifati eng katisi deysiz mana shu bo'ladi. Kela bunaqa narxda atrofdan ham 17 ot kuchli salarkali motoblok topa olmaysizlar. Narxlari 9 million 200 ming so'm ozmos kabi bor, kelishtirib beramiz. Buni ham xuddi shu 1 yildan garantiyalargacha yozib beramiz. Agar atrofda 9200 ming so'mdan ham arzon 17 ot kuchli salarka motoblok topadigan bo'lsalar, ya'ni 100 ming so'm skidka qilib beramiz. Atrofdan ko'rgan narxlaringizni har bitta motoblogimizni atrofdagi narxlardan 100 ming so'm tushirib beramiz, chunki optim birinchi joyi. Xo'p, motoblogimizni tanishtirib o'tdim, narxlarni aytib o'tdim. Narxlar 9 million 200 ming so'm kami bor, kelishtirib beramiz. Ot kuchi 17 ot kuchli akalar. Bundan tashqari 11.00 Zubr 96, 11.00 bartavoylilarni so'ragan ekanlarimiz bor edi, mana olib kelib qo'ydik. 11.00 bartavoyli varianti bo'ladi. Bu mana ko'rishingizlar mumkin, juda ham katta. Metallari ham juda qalin qilib ishlangan. Bartavoyli deyishdan sabab moslari juda ham qalin qilib ishlanadi. Balonlar ham kattaroq balonlar bo'ladi. Remellari 3 qatorli remel, radiatorli, salarkali bo'ladi. Radiatori o'zini o'zi sovutadi. Antifriz qo'yib ishlatasizlar. Yoz issiq kunlarida ishlatsangiz ham motoblok qizib ketmaydi. Soatiga 1 litrgacha rasxod qiladi. Mana ko'rishingizlar mumkin, yon tomondan ko'rinishlari. Bu motoblogimiz orqa tomonida bartavoyli frezasi bor. Uyundan tashqari puliga sidinalargacha ham qo'shib beramiz. Balonlar mana ko'rishingizlar mumkin, 610 katta balonlar qo'yilgan. Narxlari 21 million so'm 500 ming. 21 million 500 ming so'm kami bor, kelishtirib beramiz. Oldi juda ham katta qilib ishlangan statorlargacha. Keyin bu yerda mana akkumulyatorlari, qo'shimcha dinamolargacha bor. Hali qatirib ustunib qilganimiz yo'q, lekin kliyentlarimiz xarid qiladigan bo'lsa, qatirib ustunib kelargacha qilib beramiz. Narxini aytib o'tdim. Bundan tashqari Zubr 196 motoblogidan juda ham ko'p so'rashadi. Mana undan olib kelib qo'ydik. 96-si ham bor, 92-si ham bor. Bu yerda yig'ib qo'yilgani 196 bo'ladi. Ot kuchlariga adashmaysizlar, ot kuchlari zavodsiga 12 ot kuchi bo'ladi. Ko'p joylarda 16 ot kuchli deb sotib Zubr 196 bo'lganidan keyin ot kuchlari o'sha aytib o'tilgan 12 ot kuchli bo'ladi. Xo'p, 11.00 bartavoylarda ko'p joylarda xo'p 18-20 ot kuchi deb aytiladi. Ularni zavodsiga 16 ot kuchli deb belgilarigacha yozilgan bo'ladi. Xo'p, balonlariga keladigan bo'lsak, balonlari 612 katta shirokki balonlarda qo'yilgan bo'ladi. Mana ko'rishingizlar mumkin, motorlargacha mana 196 deb yozilgan. Bu ham xuddi shu salarkali varianti. Undan tashqari antifriz o'zini o'zi sovutadi. Xo'p, soatiga 900 gram 1 litrgacha salarka rasxod qiladi. Xo'p, bu tomon bu qutini ichida akkumulyatorlari bo'ladi. Undan tashqari qo'shimcha dinamo, qo'shimcha dinamoni mana ko'rsatib o'taman. Mana shunaqa qo'shimcha dinamolargacha ham qo'shib beramiz. Narxiga keladigan bo'lsa, mana narxi hozir 15 million 600 ming so'm kami bor ekan akalar. Sidinasi, puliga, frezalargacha ham qo'shib beramiz. Tezroq kelib xarid qilib qoladigan joylar akalar. Xo'p, 7 ot kuchli gusinishni akalar tashqari 9 ot kuchlini ko'rsatdim. Bu ichkaridagi 7 ot kuchli gusinish varianti. Mana ko'rishingizlar mumkin, juda ham chiroyli qilib ishlangan. Buni ham o'sha ichida 5 xil nasadkalargacha ham bor. Xo'p, ichida chiroyli qilib ishlangan o'zliklarigacha ham bor. Mana seplari, mana ko'rishingizlar mumkin, temirdan qilib ishlangan. 170 motor bo'ladi. Narxiga keladigan bo'lsak, narxi 8 million 400 ming so'm ozmos kami bor ekan, kelishtirib berar ekanmiz. 1 yildan garantiyalargacha bor. Keyin 11.00 da bartavoyli yoshcha kattalik qoryapti. Bizga bez bartavoy ham bo'laveradi degan kalamiz. Mana bez bartavoy 11.00 model, faqat bez bartavoyli varianti. Mana muslarni ham ko'rishingiz mumkin. Zubrdan ko'ra qalinroq bo'ladi, bartavoydan ko'ra jindi yupqaroq qilib ishlangan bo'ladi. Remellar hammasi 3 qatorli bo'ladi. Mana ko'rishingizlar mumkin, bu soatiga 1 litr, 1 litr 200 gramgacha rasxod qiladi. Salarka rasxodi undan tashqari antifrizli bo'ladi. Antifriz o'zini o'zi sovutadi. 5 litrgacha antifriz ketadi. Yozda issiq kunlarida ham
bemalol ishlatsalar ham bo'ladi, traktorlarimiz qizib ketmaydi. Narxi 15 million, 18 million, 500 ming so'm ozmoz kami bor, kelishtirib beramiz akalar. To'liq ma'lumot olmoqchi bo'lsalar, pastda nomerlarimizni qoldiryapmiz. Bemalol telefon qilib xarid qilishingiz mumkin. Cheklanmagan miqdorda mototsiklimiz bor. Undan tashqari instrument so'ragan akalarimiz uchun instrumentlarimizni olib kelib qo'yganmiz. Shurpa yurislar, bargarka dislar, svarka yapar dislar, hamma-hammasidan bor akalar, arralar kelgan, arralar hamma xillaridan kelgan akalar. Keyin hozir jodu drabilkalar sezon akalar, jodu drabilkalarimizni xilini olib kelib tashaganmiz. Optim joyi akalar, birinchi qo'l narxlarni aytib o'tganimdek, xohlagan joylaringizni surishtirib, narxlarni bilib kelasizlar. Xuddi o'sha yerdagi narxlarni 50 ming so'm, 100 ming so'mdan skidka qilib tushirib beramiz. Undan tashqari to'r balonli so'ragan kalamiz bor edi. Mana to'r balonlilarimizdan ham olib kelib qo'ydik. Narxini bir qator aytib o'taman. Ertaga yangi videoda buni to'liq obzorini qilib, yurishlari, ishlashlarigacha ko'rsatib o'taman. Narxi 38-35 million so'm kami bor. 1100 model balonlari, orqa balonlari ham katta balonlarda qo'yilgan ekanlar. Narxlarini tushirib qo'ydik bularni. Oldi faralari ham juda ham chiroyli qilib ishlangan. Rollari juda ham yumshoq bo'ladi ekanlar buni. Komplektda frezasi bilan pulugini ham qo'shib beramiz. Mana akalar, ko'rishingiz mumkin. Manzilni bir qator eslatib o'taman. Manzil Farg'ona shahari, avval qishlog'i, Agroservis do'koni. Mana bu yo'q katta yo'lni bo'yi Farg'onadan kelaverish, yo'q avvalga kirib ketaverish. To'g'rimizda avval texnikum. Avval texnikum ro'parasiga mana qator qop texnikalarimizni olib chiqib qo'yganmiz. Mana Agroservis do'koni bizning do'konimiz bo'ladi. Bemalol kelib xarid qilishingiz mumkin. Naqd pul, kredit, terichilik orqali ham savdo qilamiz. E'tiborlaringiz uchun rahmat akalar.